Mana ko'chatlarimiz, mana biz haqiqiy dehqonmiz mana. Bari mana sizlar bu insonlarni tanisalar kerak mana. Buxoroga Xudo xohlasa 1300 ta har xil turdagi ko'chatlarimizni chiqaryapmiz. Ko'chatlarimizni banderollab qo'yganmiz. Mana bu yerda mana dehqonlarga o'zimiz kesib berganmiz mana. Mana Xudo xohlasa доставка larni qilyapmiz mana kesib. Mana. Mana bu insonni ham tanisalaring kerak. Qo'l ko'tarib qo'ying, o dehqon aka. Kelaverasizlar ko'chatga. Mana bitta shaftoli, fantaziya shaftolilarimiz. Mana kelaverasizlar. Доставка xizmati bor. Nomerlarimizni yozib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar.